Azizlar, bugun 17 iyun sanasi, haftaning 3-kunidamiz. Shoppingdagi birinchi etajdagi 114-do'kondan boshlanuvchi do'kon, material do'konimizda bugun katta скидка bo'lib turibdi, azizlar. Mana shu yerdan boshlab, ina gullilaridan, xudo xohlasa, однотонный laridan, har xil variantlaridan bor, azizlar. Materiallarni ko'rib turibsizlar. Eni 1,5 bo'ladi. Ina bular dasturxon, parda, hamma vajiga ketaveradigan. Qarang, dim zo'r varianti. Hammasi 5000 so'mdan. 5000 so'mdan tanlab olasizlar, xudo xohlasa. Bu materialni qarang. Dim xushro'y, расцветка lari bor, tanlab olib ketaverasizlar. Ina pardali deysizmi, dasturxon deysizmi, stol ustiga tashlagani deysizmi, bularimizni hammasi g'olini ustiga tashlab qo'ysangiz ham bo'laveradigan variantlar. 5000 so'mdan katta assortimentlardan, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Лапша tovarlarimiz yana 180lik bo'ladi, azizlar. 180lik лапша larimizni ham 5000 so'mdan qilib beryapmiz sizlar uchun. Ina лапша lar qarang. Стрейч li cho'ziladigan variantidan bo'ladi, azizlar. Ina 9 etajda ham, shoppingda ham bor. 5000 so'mdan, azizlar, tanlab olasizlar, ko'rasizlarmi? Выбор lari bor.